Assalomu alaykum, Savdo Avto kuzatuvchilari. Mehr ko'zda dilxira bo'lmasin deyman. Nexia 1'ning zo'r keldi. Nexia 1 Legenda deyman, 2007 yilda ishlab chiqarilgan Sonus full lyuks varianti, metan, чехол, yumshoq balon, bog'lanishi tayyor. Mehrning bari zoti berilgan. Buning narxini aytib o'tamiz, 37 million so'm pul aytamiz. Qatib qolgan baho emas, kelishiladi. Telefon nomerlarini qoldiramiz, telefon etib kelaverasizlar. Manzilimiz o'sha Berni tumani, Ishonchning ro'parasida. Bir dona layk, подписаться bo'lmagan bo'lsanglar, подписаться tugmasini bosib qo'yasizlar. Mashinamiz Sardor Avtoda turadi. Ichki holatdan ham bir ko'rsataman sizlarga. Ichki holatlari mana ideal holat turibdi. Monitorning zo'r hollari turibdi mana. Mashinada расход yo'q, generalniy давность beriladi. Xohlasanglar оформлено, xohlasanglar generalniy давность. Telefon nomerlarini qoldiramiz, telefon etib ko'raverasizlar. Mashinalarimiz ko'p.